किसने वहां से बुलवाना उसको? कुछ अच्छी मामले तो आएंगे क्या पर में किसने कुक की क्या ये कितना क्या क्या ये कितना हो सीधा चुना रही मैं Mike has a tussle, the one after me, man of all the children, you have to point me to Ozan Sarabahala. You pull it. Voy aynan ey bolna da. Bolna. Jeksi yetarak kechaklas. Xo'g'an uyda davom ettiramiz. Xo'p, tushundingizmi? Endi do'stlar, navbatdagi san'atkor sizlarga e'lon qilishimdan oldin qo'shiqlarni ozgina xirgoy qilaman. Qani topa olasizlar? Aka topsanglar chaqiraman. Bo'ladimi? Tayyormisizlar? Aldangan yurak. Aya. Uu, to'g'ri keldi. Topingni qoldi. Aldangan yurak. Aldandi yurak. Kutubxonalar O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rayhon!